Sizga bitta savolim bor. Bunga ham ekspert sifatida, ham ona sifatida javob bering. Nima uchun bog'cha yoshidagi bolalarga o'ziga katta keladigan kiyim olib berishadi? Tez katta bo'ladi, ulgurmay qolamiz. Hozirgi zamonaviy bolalar ustozlari ko'p. Biz onalar bizni vaqtimizda aka-ukalarda kiyimlarni kiyib katta bo'lganmiz. Hozir bolalar shkafni ochamiz. Ko'p onalarda ko'raman, shkafni ochamiz, rangiga moslangan, obufiga moslangan ustozlar bor va ulgurmay qolyapti onalar bu ustozlarni kiyizishga. Shuni hisobiga oversize ustozlar olinyapti. Bu birinchidan moda, ikkinchidan moliyaviy tarafdan ham foyda. Uchinchisi, eng muhim tarafi kattaroq ustozlar bola uchun qulay. Bog'chada bolalar yuguradi, sakraydi, dumalaydi yerlarda va o'zini qulay his qiladi katta ustozlarda. Faqat bitta e'tibor beradigan tomoni bor. Kiyim juda ham katta bo'lib ketishi kerak emas, bu qulayligini yo'qotadi. Yarim razmer va 1 razmer men o'ylashim bo'yicha bu norma. Undan kattasi bizga bilmayman, menga xunuk ko'rinadi. Menimcha, menga o'xshab o'ylaydigan onalar juda ham ko'p. Xolasiz, o'zlaridan so'raymiz. Siz farzandingizga qaysi razmerda kiyim olib berasiz? Izohlarda yozib qoldiring, juda ham qiziq bo'ldi. Bu videoni farzand katta qilayotgan, ayniqsa bitta oilada 3 ta, 4 ta farzand katta qilayotgan onalar ko'rish shart, jo'natib qo'ying.